Assalomu alaykum azizlar. O'zim Avstriyadaman, kichkina zavodga kelgan. Mana bu yukni Fransiyadan yuklab kelganman. Buni qaranglar. Kichkina zavodning ichiga qanday uslov qilib bo'lgan. Katta sex, kichkina zavodu sexda. Mana buni qaranglar, qanday jihozlari, apparatlari bor ichiga. Mana bu takarni stanok har biri. Qo'yil, lekin qo'yil. Mana buni qaranglar. Almozni aliment kesayotgan apparat. Hammasini adelni pozitsiyaga ayirib qo'yapti. Hozir men uni bir xil har xil pozitsiya olib kelganman. Endi bu yerga adelni polkaga terayapti. Eng qizig'i nima, sizlarga ko'rsataymi hozir? Buni qaranglar. Shu kichkina joyga rohlini joyi adelni, buni qarang. Kichkinasi adelni, kattasi adelni. Mana bu yerga kara turadi adelni. Spesialni bu yerga zaryadga qo'yadigan joyi, zaryadga qo'yadi shu yerga. Spesialni joyi, ko'rasizlarmi? Gap yo'qlik. Mana bunaqa material olib kelganman. Ana shunaqa material olib kelganman. Bir mashina. Hozir buni oladi. Bu tomonni olib bo'lgandan keyin yana mashinani orqaga olaman-u, keyin oldini oladi. Bo'lmasa kichkina joy bu tomonga sig'maydi kari. Bu tomonni yopamiz. Mana qanday sex bu yerga. Hozir syomka qilaman, ko'rsataman sizlarga azizlar. Qanday mana bunaqa narsa olib keldim-da o'zim mana. Mana bunaqa narsa olib keldim. Mana bunaqa narsa. Laminat olib keldim men. Ana shunaqa laminat. Hozir endi mana ularni hammasini adelni yig'ishtirib olishimiz kerak. Yukni Fransiyadan yuklab, через Italiya, Avstriyaga olib keldim. Hozir men Avstriyadaman. Hozir bu tomonni yopamiz, xudo xohlasa. Bu tomonni yopib, yana mashinani orqaga olishim kerak, keyin oldini tushiradi. Joyi kichkinada, shu uchun. Rementlarni keyin yig'ishtirib olaman-da. Ko'ryapsizlarmi? Bu stanoklarni qaranglar, takarni stanoklar. Odamning havasi keladi, buni qarang. Sigirlo, komplekt. Ana endi bu tomonni yopib orqaga olishim kerak mashinani. Kutib baho beringlar. Mana mashinani ham orqaga oldik. Bu tomonni tushirib bo'ldi.
Ana endi o'zi yonga oladi-yu. Qarab turinglar, nima qiladi. Yana shu yerga mushak qiladi, ko'ringlar nima qilyapti. Ko'ryapsizlarmi? Ketdi. Bir necha yildan beri shu sohaga ishlaydi, professional bo'lib ketganda o'zi. Mana bularni terib olish kerak bu uvaloglarni. Evet, tamam bu. Thank you, mister. Okay. Thank you. Şu stoyka mushak qiladi-da. Ko'rasizlarmi qanday bo'layapti? Mana bu chapga, tepadagi strolisi chapga o'ngga ketadi-da. 15-20 santimetrdan. O'zi bu tushirsa agar remedlarni hammasini yig'ishtirib olish kerak. Hali hech nima qilmabman. Remedlar hammasi turibdi, ichkarilar. Ko'ryapsizlarmi? Buni hammasini hali yig'ishtirib olishim kerak. Hozir birinchi bu tushirib bo'lsin, keyin yig'ishtirib olaman-da qolganlarini. Bu mana bunaqa laminat. Nima ekan deb qiziqganlar uchun mana bunaqa laminat bu, laminat. Ko'ryapsizlarmi? Mana shunaqa laminat bu. Shunaqa Fransiyadan через Italiya, Avstriyaga olib keldim. Mana bularni trishotkalarni mana bunday terib qo'yaman. Bularni bo'lsa xuddi mana bunday taxlab qo'yishim kerak. Xuddi mana bunday. Chunki yuk yuklaganda udobni shunday tortib bo'ylab qo'yaveraman. Hozir endi bularni hammasini taxlab chiqaman, keyin ko'ramiz, videoni ko'rasizlar. Mana do'stlar, taxlab chiqdi. Kirmidlarni yarmini mana shunday bo'ylash kerak buni. Yuk yuklaganda shunday ochib sirasi tortsa agar tez bo'ladi ishimiz. Mana oxirgisini olyapti, oxirgisini. Xudo xohlasa shu bilan keyin remedlarni taxlab chiqamiz. Katta
Burası yopiq. Ishxona. Bu tomonlari ham shunaqa. Hozir endi mana bularning hammasini elementlarini taxlab chiqishimiz kerak. O'zi ko'rasizlar. Bu tomonni ham taxlayman, keyin qo'yaman azizlar. Ketdik endi. Bismillahirrohmanirrohim. Yukni tushirib bo'ldik azizlar. Endi menga mana bu orqasi kerak. Orqani yo'qamiz. Olmasa orqani yo'qib oldinga olmasak bo'lmaydi. Ozgina oldinga olishimiz kerak. Ozgina. O'ng tomonimda. Chunki mana ko'ryapsizlarmi, u borda. O'ng tomonimda. Orqaga mashina turibdi. Hozir bizlar mana bu odam turgan tomonga olishimiz kerak. Asosda shu tomonga olaveramiz endi. Mana bu tomonga bizlar mana bu tomonga burilishimiz kerak hozir. Odamni ko'ryapsizmi? Ko'ryapsizlarmi? Mana shu tomonga burilishim kerakmi? Mana zavodning ichini ko'ringlar, zavodning ichini. Qanday zavodning ichi? Jarayon. Mana chiqib oldik do'stlar. Mana bu yerga edi-da, kirgan joyimiz. Mana bu yerga kirib chiqdik hozir. Hozir orqaga olib bitta dokumentlarni yo'raylik, shu bilan keyin bo'ladi ishimiz. Shu zavodga kirib chiqdik hozir. Bir chekkaga olib qo'yaman mashinani. Shu yerga turamiz, ana shu yerga bitta dokumentlarni jo'natamiz, xudo xohlasa. Keyin yo'lga chiqamiz, yana zadani bergan. Manzara dahshat. Baho beringlar, manzara butun dahshat. Buni qaranglar. Tog'ning o'rtasida
joylashgan bu firma. Bizlarni to'ychoq bo'ladi. Hozir yukni tushirdik. Bitta tekshiramiz. Shu bilan yo'lga chiqamiz keyin. Bularni qaranglar, shu firmanikida, po-mo'yim bu ham. Bilmadim nima bo'ylab qo'ygan. Ko'ryapsizlarmi? Mana shunaqa ular ham bor. Mana yerga bunaqa urgan, shunga bo'ylab qo'yadi. Beton qilgan. Mana bularni hammasini shunday bo'ylab qo'yibdi. Buni qaranglar. Hammasini. Shamol-pamolga qimirlamasin deganda. Bilmadim buning ichiga nima bor, polni hammasini bo'ylab qo'ygan. Bizlar bitta tek polnisda obxod qilamiz mashinani. Keyin yo'lga chiqamiz, Xudo xohlasa. Shu kecha shu yerga yotdim, shu yerga kecha kelgan edim. 3 ga ishini tugatayotgan bular. Mana bu yerga urib chiqqan, ko'ryapsizlar, mana qo'ziqlarni. Shu yerga yuk tushiradi. 3 ga tugatayotgan. O'ntakam 3 ga obeddan keyin keldim. Ertaga tushiramiz dedi. Men aytdim, yaxshi bo'libdi, menga ham yaxshi dedim. Keyin dam oldim mana shu yerga. Ertalab mana hozir soat nechi bugun? Hozir ko'raman. Bugun 31 mart. Chislo vaqt. Chislo deyapman, uzr. 8 bugun. Bu vaqt Avstriyada. Avstriyaning vaqtini aytyapman. Mana buni spesial o'zim kelelamayapmanki. Kuni kesib yuklarni o'g'irlab ketdi-da. Shu uchun qachon yana kelsa ham ko'radi, nima yuk, shunga qarab olmaydi yuklarni. Shu uchun kelelamayapman azizlar. Sog' salomat bo'linglar. Yaxshilikka ko'rishguncha.